Demak, yangi ma'lumotlar bazasini hosil qilishni ko'rib chiqamiz. Great New EU Database deb nom olgan sohada o'zimizning demak ma'lumotlar bazamizga nom berishimiz kerak bo'ladi. Ixtiyoriy bir turdagi nom keltirib o'tamiz. Programmer deb nom olgan baza yaratib o'tamiz. Create buyrug'i orqali hosil qilinadi. Mana ko'rib turganingizdek, programmer deb nom olgan baza hosil qilingan. Bu yerda hozir lekin jadvallar soni esa demak 0. Demak hech qanday mana jadval topilmaganligi to'g'risida ma'lumot e'lon qilindi. Shuni unutmaslik kerakki, aynan PHP MyAdmin orqali ixtiyoriy bir turdagi funksiyani bajargan vaqtingizda aynan ushbu sohada uning demak SQL tili so'rovlari e'lon qilib boriladi. PHP orqali faoliyat yuritayotgan vaqtingizda aynan ushbu tayyor kodlardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Ana endi tanlangan va hosil qilingan ma'lumotlar bazasiga yangi foydalanuvchi yaratib o'tishimiz lozim. Buni esa aynan providers deb nom olgan sohada amalga oshiramiz. Odatda global root deb nom olgan foydalanuvchi mavjud bo'ladi. Bundan ham foydalanishingiz mumkin dasturlash jarayonida yoki o'zimiz ixtiyoriy foydalanuvchi hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Demak, odatda admin deb nom olgan foydalanuvchi hosil qilishini ko'rib chiqamiz. Lekin hech qachon o'zingiz ofitsialni demak saytlar yaratayotgan vaqtingizda aynan bu nomdagi foydalanuvchini demak tashkillashtirishingiz tavsiya berilmaydi. Sababi demak bu standart nom hisoblanadi va ko'p hollarda turli xatti-harakatlarda eng buzilishi oson bo'lgan nomlardan biri hisoblanadi. Demak, host deb nom olgan qismda esa local host deb keltirib o'tamiz. Bu yerda esa turli ko'rinishdagi demak parol o'ylab topishimiz kerak bo'ladi yoki generate orqali quyidagicha parolga ega bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Buni ixtiyoriy bir qismda saqlab qo'yishimiz mumkin. Demak, endi e'tibor qaratishimiz lozim bo'lgan soha global providers deb nom olgan bo'lim. Aynan ushbu sohada joriy hosil qilgan foydalanuvchimizga qanday turdagi vazifalar yuklatilishini ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Agar haqiqatdan yaratadigan ushbu foydalanuvchimiz admin bo'ladigan bo'lsa, check all orqali barchasini belgilab, go tugmasini bosamiz. Demak, saqlab qolish to'g'risida mayli saqlab qolsin. Aynan ushbu sohada mana ko'rib turganingizdek, ya'ni SQL tili so'rovi hosil bo'ldi. Demak, mana programmer deb nom olgan ma'lumotlar bazamiz qatorida alohida providers bo'limi orqali o'zimizga kerak bo'lgan foydalanuvchini yaratib oldik. Navbatdagi darsimizda demak, jadvallar bilan ishlashni ko'rib chiqamiz.